Kelgan kuning kelgan edi fayzu barokot. Kelgan kuning yorishgandi yer u osmon. Ketishingni o'ylashlik qanday mushkulot. Ketmasayding, go'zalim, moh Ramazon. Shoshayapsan, sog'inch xumori bosilmay. Pichirlaydi ketmasaydi deya zabon. Qo'yib yuborayin, aytgin seni qanday? Buncha muddating oz, qadrdon Ramazon. Tongni bezab turgan eding-ku yoritib. Chiroqlarin yoqqan edi har xonadon. Yuraklardan g'am u anduhni aritib. Endi ketib qolasanmi, Ramazon? Yig'lab yig'lab duolarga ochildi qo'l. Gunohlardan poklandik deb qildik ishonch. Qanday go'zal tarabbuhga solingan yo'l, hech qaysi oy berolmaydi bunday quvonch. Xayrlashuv oni yaqin kelgan sari yurakda o'y, miskin ko'nglin ololdikmi? Rozi etoldikmi, Ramazonim, sani? Yetimlarning ko'zlarida kuloldikmi? Ehsonu zakotning toti edi bo'lak. Bu baxtga musharraflaring qalbi qaynoq. Ne dillar tortdilar sen deya sergak. Yaxshilikning qadamida yo'q hech charchoq. Sen bahona, ezgulik ham edi uyg'oq. Qo'llardan tutib yurdik, yo'qda shayton. Ketib qolsang, bosmasmikin yana mudroq? 12 oy mehmon bo'lsayding, Ramazon. Taqvim sanasiga boqib huvilladim. Betakrorim, uchib ketayapsan buncha. Topoldimmi deya nidola yig'ladim. Qadr kechasin topdilar qancha qancha. Tugab borar iftorlikning xush damlari. Xayrlashgim kelmas, xayrlashgim kelmas aslo totli onim. Sog'intirar endi ziyo nur tonglari, saharlikda yozilgan gul dasturxonim. Kelasi yil ko'rishmoqlik qilsin nasib. Yana bir yil mushtoqlikka qoldi diydor. Bizdan rozi bo'lib ketgin, qalbing yonib, yaxshi borgin, rahmat oyim, gul Ramazon.